Koronavirus ko'rsatkichlari ortayotgani va u bilan bog'liq turli xil ma'lumotlar tarqalayotgani tufayli ko'proq biz farzandlarimizdan xavotirdamiz. Xo'sh, bolalar kasallikka chalinganda aynan qanday asoratlar kuzatiladi? Bugun muxbirimiz aynan shu mavzuga oydinlik kiritdi. Bilamizki, koronavirusdan saqlanishning yagona sharti karantin talablariga to'liq rioya qilish, ya'ni muntazam niqob taqish, shaxsiy gigiyena qoidalariga rioya qilish, qo'llarni muntazam sovunlab yuvib borishdan iborat. Biz kattalar iloji boricha bu qoidalarga rioya qilishga harakat qilamiz, biroq o'yinqaroq bolalar ham shunday deya ayta olmaymiz. Koronavirusning yangi shtammlari bolalarda ko'proq uchrayotgani bugun o'z tasdig'ini topmoqda. Hali qo'rquv nimaligini bilmas kichik aholi qatlamiga buni tushuntirish qiyin masala. Natija esa raqamlarda aks etmoqda. 2020-yilda ko'proq kattalarimiz kasallandi. Bolalar 5-10% edi, lekin bu yil 35-40%ga ko'tarilgan bolalar o'rtasida kasallanish. Ko'proq uyushgan jamoalarda, maktablarda, bog'chalarda, institutlarda ro'yxatga olinmoqda. Bolalarning umumiy ahvoli mana hozir kundalik epidsurishtiruv ishlari olib boramiz. Bular ustida 60-70% ko'proq uyda davolanishyapti. Demak, ahvollari o'rta og'irlikda bo'yapti. Oilasida muloqotda bo'lgan ta'sirida maktabga borish holatlari bo'yapti, bog'chaga chiqarish holatlari bo'yapti. O'shaning uchun ham bir-biriga yuqish holatlari ko'payib ketyapti. O'shaning uchun fuqarolarimizdan iltimos qilamiz. Demak, oilada kasal bo'lmi, bolani maktabga o'qishga yubormaslik zarur. Maktabda demak 1,5 ming-2 ming bola o'qiydi. Ularni ehtiyot qilishimiz uchun ham bolamizni uyda o'tirishimiz kerak, agarda oilamizda bemor bo'lsa. Shunday ekan, bugun xalqimiz orasida nega ta'lim muassasalari yopilib, darslar onlayn shaklga o'tkazilmayapti degan e'tirozlar yuribdi. Chunki oldingi yil ota-onalardan ko'p bolalar uyda o'tirib onlayn o'qib bilim saviyasi pasayib ketdi degan shikoyatlar bo'lgan, ko'pchilikni fikrini inobatga olgan holda, demak, hozirgi kunda mana karantin qoidalari kuchaytirilgan sababli bitta holat bo'lsa maktabda, xoh o'qituvchida bo'lsin, xoh o'quvchida bo'lsin, maktab to'liq onlayn tizimga o'tadi. Bitta holat bo'lsa bog'cha ham 14 kunga to o'sha inkubatsiya davri tugamaguncha kasallikni o'tadi. Agar bolalar koronavirusga chalinsa, ularda qanday asoratlar qolishi mumkinligi bugun ko'pchilikni o'ylantirmoqda. Bolalarimizni baribir yengilroq kattalarga nisbatan. Lekin mana har bir kasallikdan keyin immunitetni tiklashimiz kerak-ku, kamida 6 oy, 1 yil kerak. Albatta, u bolalarimiz holsiz bo'lishi mumkin, tez charchab qoladigan bo'lishi mumkin. Albatta, xuddi kattalarda qanday asorat bo'lsa, bolalarda ham shunday asorat bo'lishi mumkin. Faqatgina bitta tarafi bolalarda o'sib kelayotgan organizm modda almashinuvi kuchliroq. Ularda kattalarga nisbatan tezroq organizm tiklanadi. O'tgan yili kasallik bolalarda kam uchrayotgani barchamizni biroz xotirjam qilib qo'ygan edi. Ammo bu gal vaziyat boshqa. Shunday ekan, ikki karra ehtiyotkor bo'lmoqmi, farzandlarimiz sog'ligiga yanada e'tiborli bo'lishimiz bugungi kun talabi. Vahimaga berilmang, ammo beparvo ham bo'lmang. Nargiza Bobojonova va Ulug'bek Ulug'murodov, yoshlar.